Yo, hammaga salom, sizlar bilan bugungi videoda Level 2 с вами. Voy, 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 suvga to'ldi. Do'stlar, man, короче, videoda sizlar bilan obunachilar, suv hammasi yerda bitta. Nima, ничего, ничего, давай bo'lmasam ikkinchi qismini olamiz maktabda. Bo'lmasam tezroq maktabga qarab turibdi. Soatimizdan necha yil bo'libdi? O, yaxshi, yaxshi. 6dan 20 takan o'tibdi. Yaxshi, obunachilar. Mana maktabimiz ham yonimizda. O, soati ham yaxshi ekan. Yaxshi, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va laykni ham bosing. Bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum, ustoz. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qayerlarda yurarding shuncha payt? Men просто 6da keldim-ku. Dars 10 soat oldin boshlangan. Men sizlarga kecha nima aytgandim? 2dan boshlab kelasan deganman. Yil, o'tir. Ha, bo'pti, bo'pti. Yo'q, o'tirma. Sana mavzuni yoz. Xo'p. Yozyapman, yozyapman. Ye, mana chiqyapman-ku. Vahima qilmang. Bo'ldim. O'tir endi. Xo'p. Короче, nima dars? E, karmisan, men sizlarga nima degandim? Uyga vazifani qildingmi? Ha, esimdan chiqib qolibdi. Oo, maktabga kelganingda ham seni esingda yo'q edi-ku. E, ustoz, men uka demaysiz-ku. Gap qaytarma. Mayli, matematikanichi? U ham. Ha, kallaga yo'q. Ha, o'la, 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 o'la. Mayli, jo'ravermang, muncha siz jo'raverasiz shunchalikmi? Bitta endi daftarimni, uy vazifani qilmasam nima farqi bor, ye? Shuncha jo'rab tashlash nima-ku? E, men ketdim bu maktablarni asliga, ko'rsatib qo'yaman hozir bunaqa bolani nima deyish mumkinligini. Men bu maktabdan qasosimni bugun olishim kerak, obunachilar. Men bu maktabga balki bo'lmasam bir narsa qilaman. Hozir. Aha, obunachilar, hozir kompomga o'tiramiz. Ye. Uyimda creeper portladimi, nima balo? Nima mayli. Menimcha, suv toshqinidan bo'ladi. E, hamma yoq qo'yib tashlayman deb mentlarga ham qo'yib tashladim. Hozir, obunachilar, gumlarni qo'yib olay. Yo'q, stop. Ana endi perfect. Yo. Ye. Ana. Yaxshi, hozir bir narsa qilaman. Yo'q, bu bilaman. Hozir qilayotgan ishim vahshiylik bo'ladimi? Nima bo'lsa ham ishqimdan qasos olaman. Короче, aha. Бронежилет va hozir videoni to'xtatdim. Mana, obunachilar, hozir menga narsalarni tashlab ketishdi. Mana бронежилет, kaskalarni tashlab ketishdi va pichoq. Chunki bilganlaringdek to'g'ri qilmayapman, lekin baribir menga kerak edi. Shuning uchun birinchi direktordan hammadan qasosimni olaman. Juda ham men vahshiyman. Har bitta o'yinda men vahshiylik bilan tugataman. Chunki men bu oxirgi maktabni qismi, uchinchi qismi bo'lsa zombi. Faqat uchinchi zombida kim tarqatishini keyin bilib olasizlar. Qo'lim qonga berilsam, ishqilib men qo'rqmayman. Men to'qmasman. Bismillah. Direktor, direktor. Ha, nima? Ha, nima hozir to'xtab turib olib, ishlarni olib turib. Ha, nima qilasan? Nima demoqchi edim? Bir ikki ustozga gap qaytarib qo'ydim. O'shanga xonangizga chiqib, yettita qog'ozni direktordan oldi. Bolam, ana xonaga kirsang, yettita qog'ozdan ol, bolam, yaxshilarog'i bor. Xo'p. Faqat undan oldin men bitta ishni qilishim kerak. Nimani, bolam? Bu yoqqa kel, bola bo'lmaydi. Men seni bo'laman, tushundingmi? O'ldirib yuboraman men seni. Padaringni. Yo'q. Yo'q. Qo'llarim bilan direktorni o'ldirdimmi? Mayli. Зато o'zi haddidan oshgandi. Axir men hech narsa qilmagandim. Mayli, yaxshi. Baribir taslim bo'lmaymiz. Biz umuman hech narsadan qo'rqmaymiz. Qani, bu qog'ozlar tekshirib chiqaychi. Mana bu men bo'lsam kerak. Keyin bo'lsa, mana bu yoshligimning daftari. Qanday? Bir ko'rib qo'yaylikchi. Qani? Hozir o'qib olgandan keyin mumkin emas. Hozir yo'q. Yo'q. Ularni umuman yo'q yuborish kerak. Yo'q yuborish kerak. Bu narsani sizga aytib beraymi? U yetim bo'lgan narsada bo'lsa, biz bunga uy berib, katta bo'lguncha shunaqa qo'yamiz deydi. Voy, padaringni senlarda men hali bularni tepaga bo'laman. Tasviriy san'at ustozim bu. Ha, bolam, tasvir san'at yo'q edi-ku bu yerda. Bilaman, tasviriy san'at yo'q, lekin men boshqa narsaga keldim. Faqat siz buni tushunmaysiz. Sal vahshiylikka. Nimaga ustiga qora qattiq narsalar kiyib olding, kaska ham kiyib olgansan? Просто nima desam bo'lar ekan? Balki sizni ko'p Bu nima edi? Bu nima edi, menga ko'rsat dedim. Sen nimaga menga оружия larni olib kelding, bu zaharli? Ko'zga zahari bor uni. Nima menga olmoqchimisan shuni? Men seni ustozing. Ustozlarni ko'rmayapman. Ay, ay, urma! Ay. Ko'zim Politsiyaman, politsiya, politsiya. Oh, sos. Men просто mana bunday tez tez ishlatib tugatishim kerak. Yo'q, men seni ertalabga qanday vahima qilganimni. Ay, Buning ham o va men tezroq qochishim kerak bu yerdan. Tezroq, tezroq, tezroq. Ana milisa ham yo'lda kelib qolgan bo'lsa kerak. Tezroq qochishim kerak bu qishloqdan. Tezroq bu nisbat qishloqdan katta. Yihi, qochdim men. Axir bu yerdan qochishim kerak. Mashinada qilyapman. Tez tez qoch, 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 qoch. Mana kvartiraga qarab yuguraychi. Balkim shu yerlarda joy bo'lar. O, piramida. Lekin men hozir kvartiraga qarab yashashim kerak, chunki u yerda hech kim yo'q. U yerga даже hech kimni kirmasligini aytishim kerak. Chunki bu remont. Hech kim bu yerga kirmaydi. Va ular meni mana shu yerdan tekshirishadi. Shuning uchun mana shu yerga kiraman. Ular o'ldirishim uchun bemalol o'ldirib olaman baribir. Biz hech narsadan qo'rqmasligimiz kerak. So'rgim keldi. Mayli, jo'q. Unaqa kirib berlarimiz aytib ko'zimni yoshaytiramiz. Neyse, Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Men bu bilan PvP qilaman dedim. Nima edi? Yaxshi, seni o'tasan. Hech kim meni topolmaydi. Baribir meni hech kim topolmaydi. He. Jinday o'tirgandan keyin videoni yo'q. Уже mana 1 soatdan beri o'tiribman. Menimcha bu yerga hech kim kelgan yo'q. Bir tekshirib ko'raychi. Hammani o'ldirib tashlayman agar bo'lsa. Mayli, mayli, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yo'q, ana u militsiya. Ular endi kelishdi. Ana ikki kishi kelishibdi. Ну, mayli, yaxshi. Lekin men bu yerda tezroq qochishim kerak. Lekin qanday qochsam bo'ladi? Meni hech kim sezmasligi kerak. Bo'lmadi, bo'lmaydi. Tez ekan bu uy. Давай, давай, qochishim kerak. Qayerga qoch, qoch, qoch. Qoch, iltimos, hech kim yo'q. Ay, militsiyalar necha soatdan beri turdi? Menga narvon. Yangi narvonim pul turarkan. Pulim bo'lsa hozir yo'q yonimda. Qaringizmi, qanday qilib qilsam bo'ladi o'zi? Balki. O, mana bu tomonda. Mana bu tomonda bo'lishi kerak, ketdik. Ular men tomonga qarab keldi. Men bo'lsa tirmashib chiqaman. U an sal tirmashib chiqdim. U ana chiqib oldim. Ana ular mana bu yerda. Ular menimcha kelib kelishdi. Ha, o'rtoq ana u yerda. Sen nimadir ovoz eshitasan, men ketdim bu yoqqa. Ana u ketdi. Ana u meni qidirmoqda. Menimcha uylarga qidiryapti. Menimcha endi o'rtog'im yoniga ketdi. Topdingmi? Yo'q, uni topolmaymiz shekilli. Menimcha ular yo'q. Ha, mana. Ko'zlarini ochaytiraylik. Oy, orqangdan biror narsa tushyapti. Ey, falakot, sen nimadan qoldingmi? Qochdim, qochdim, qochdim. Hozir meni tutib olishadi, tutib olishadi. Bir, ikki, uch sakraymiz. Tirmashib chiq, tirmash. Chiqib oldim. Hozir sal hozir ana yerda hatto sheriklari ham bor ekan. Yo'q, men ancha uzoqqa ketyapsam, bular menga tegmaydi. Mening bitta rejam bor. Ket, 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 ket. Ko'zlaringni yoshartirib olaman. Bo'ldi, bular ko'rmayapti. Bu ko'rmayapti. Sherigi. Bu ham ko'rmayapti. Yo'q, bu ham endi ko'rmaydi. Hech narsani ko'rishmadi. Bu ham oson. Men baribir buni xohlamasdim. Lekin bunga to'g'ri keldi. Salom, militsiya. Men keldim. Meni qamang.